که دادم که ماشین ها بیره من دیدگارلا با همه دو آب پالیله چی خال پولگرن ینگی؟ همه نساس ینگی چی خال پولگر قویلگن بلاله هم قویلگن عمر مینگه بیره من یکر من چی یل 350 دلار دیمه هشی دیسکسن اوز 350 دلار بلان حالا 200 دلار گه 500 دلار من اوز تخ قویلگن دیسک بلان نوز 500 دلار یعنی بیا آنک سو بلین دیمه نه میتنگیز 500 دلار گالا دوشو 1000 دلار دوره مه؟ دوشو 1000 دلار شهر سبسکی ساتتم شهر سبسکی کتوالیله اشکا داره لک بک پول نینا ورود میتنگیز 13 مینگ 13 مینگ بیر وار دیم من ماشین آمین گیگن تلیفون ایلانه آمسم حبا بولسته تلیفون رول دکی توتکم بوله منده آبا مرا تکیه دیده من سیز مخلیسیز من من سیز انچی ایلدم رو کزت باره من خب نمه قسمت اگه جان سه منده ماشین باره ایده یا اگه جان من ماشین آمین من ازور دیمنده تلیفون رو خوب قویه منده رول ده یعنی دوام ات کتسم یه دیده مرا تکیه دیده نمه دیده معاملسی یو من تلیفون رو خوب قویده دیده او بلمیده که من رول دکی تو هم من لایک پدپیس که منگه لایک پدپیس که اوریله شکل لده پدیلیت سقلیله پدیلیت سقلیله تنش لگه پدیلیت سقلیله اگر سلام علیکم خورمت دیگه آبون هستید خورمت دیگه داشته سلوان هر دایم بیده که من لازز بید دوستا بگیم بس تاشکن سرگین ماشین بازار دامست خفتان یک شنبه کنه چیست دامست یتنچه اپل زن هست بودن بگیم ویدیو را آلگیمز دوستا مرد بگیدم بولاده کوچیلی بلگن تانگن so'ramasdan video olamizmi yo'qmi demasdan prime bostirib olamiz ketdi do'stlar bo'lmasa rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga bilasizlar hozir dollar kursi juda ham yuqori agar siz rossiyadan turib o'zbekistonga qirg'izistonga qozog'istonga va tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz unda play market yo app storega kirib yubora ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring hali bizga rahmat aytasiz ya ya assalomu alaykum Lazizbek yaxshimisiz assalomu alaykum muxlislar assalomu alaykum assalomu alaykum muxlislarim yaxshimisizlar tuzumisizlar xonadoningiz tinchmi sog' salomat kelayotgan hayit bayramingizlar bilan hamma musulmonlarni tabriklayman kim meni kuzatayotgan bo'lsa like podpiska o'ringlar hammanglarga salom yo'llayman dunyoni turli chekkalaridan kuzatar ekansizlar rahmat sizlarga Do'stim, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Men birinchi muxlislar bilan so'rashib qo'yish kerak. Hurmati bor muxlislarning. Shunaqa qandaysiz o'zingiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Tuzumisizlar? Narxlar qanday? Narxlar yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi, narxlar yaxshi. 100 so'm, 200 so'm tushdi dedik o'zi. Yangilari ozgina ko'tarilgan, mana Cobalt'lar ham ko'tarildi-yu, bilgan bo'lsanglar. Eskilar o'sha. Eskilar o'sha narxda. Eskilar o'sha narxda turibdi. Qanday yangi mashinalar bormi? Mashinalar bor. Endi bizda aslanoy 23 lar mexanikalar. 23 lar. Ha, aslanoy 23 lar. Boya boshidan olamizmi? O'zingizga beraman. Boya boshidan olamizmi? Shu tarafdan kelamiz. Ha, boya boshidan olaylik. Bo'lmasa do'stlar, videoni oxirgacha ko'rsalaringiz batafsil ma'lumot. Oxirgacha ko'ramiz. Batafsil ma'lumot olamiz mana. Sergeli mashina bozor 7 aprel yakshanba kuni. Sergeli mashina bozoridan obzor qilamiz. Mana hozir bu yo boshidan boshlaymiz hozir. Kimi 21 ha? Avtomat. Kimi 21 avtomat do'stlar. Kraska top toza. Kraskalar toza. Kraskalar toza. Diska o'ziniki radnoymi? Diska ha, o'ziniki radnoy, balonli qo'yilgan. Balon bunga qo'yilgan, o'ziniki linglon bo'ladi. Bilasizlar-ku, linglon bunga qo'yilgan. Sidenalar qizdiriladi. Pult signalizatsiya pultlari bor. Baland gapirmayapmanmi ishqilib? Yo'q, bo'ladi. Kraskamizda top toza, gazi yo'q. Gazi yo'q uni. Yo'q, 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 gazi yo'q. O'rtoqla uni gazi yo'q. O'tgan videoyimdagiga yanishib ketmanglar, uni gazi bor edi. Tonirovka optra amerikan gazi bor edi. Unga yanishib ketmanglar. Pashti probegi bir xil edi. Ha, uniki 84 ming yurgan edi, endi uniki 90 ming. Buni puli 2021 top toza kraska gazi yo'q. ABS-i bor, konsoneri bor, pult signalizatsiyasi hamma narsasi bor. 13 mingga berib yuboraman. 98li 128 57 97 raqamiga murojaat qilasizlar. 5-chi navbes joyi mana ko'ryapsizlar, kiruvish. Kirganingizda 5-chi navbesda joy, mana degan joy qatta desa.
Biz ko'rchilikdan so'rasa aytib olmadim. Aytib oladi. Agar nabodo joyimni topa olmasangiz, qo'l raqamimga qo'ng'iroq qilasizlar. Qo'ng'iroq qilasan. Mexanika 20. Mexanika 20. 20 mexanika metangaz. Metangaz abis hamma narsasi. Bir qo'l, ha, abis hamma narsasi bor. Balonni qo'yilgan mana. $11,000 berib yuboraman. Shoshilib qolamiz. 98li 128 57 97. Mana. Hayitga dadamga mashina olib beraman deydiganlar bormi? Duo olib qolinglar. Chexol poliklar ham yangi. Hamma narsasi yangi. Chexol poliklar qo'yilgan. Balonlar ham qo'yilgan. 11,000 beraman. 20-yil. Mana. Kuzik nomerami? Mana. 20-yil o'rtoqlar. Poliklar qo'yilgan, hammasi bor. Gazini ham qo'yinglar. Tot, mana ochasiz. Gazi ham bor. Temir metan gazi. $11,000 shoshilamiz. 98li 128 57 97. Xo'sh, 2022. Bunisi 2022 mexanikami? 2022 mexanika. Voy voy voy, kraskasini etmamiz. Uzr, uzr, uzr. Buni kraskasini. Ha, etmamiz. Uzr, ming bor uzr. O'rtoqlar, mana. Mana mana shu ikkita joyida kraska bor. İkide joyda. İçiga o'tmagan, udari bu yo'q, hech qatida. Udari bo'lmagan. Mana hamma yog'i zavodski o'ziniki. Esdan chiqibdi. Xo'sh, 22 56000 yurgan. 22 56000 yurgan. 11700 metan gaz abezlari bor. Bunga ham balonli qo'yilgan. Balonli qo'yilgan. Aha. Ko'rasizmi? Mana mejigar pultlari bor. Sideniyle kızdırıladı. Polikleri var, mafon. Uz diğerli hamasın abagrifi oraya. Ha, ha sideniyle abagrifi haması da var bilen. Taştı. Metan gaz. Metan gaz. Aldın mı metanı? $11,700 bana. Diyan metan gazdı. Aha, 4. pakalini metan gaz. $11,700 ge. Kraskasi mana mana qanaqa joyida petnosi bor mana. Mana. O'zi sal bilinib turibdi. Ko'rdinglar? Ha, mana mana shunaqa joyida 3ta kichkina petnosi bor. 3ta joyida petno. Mana mana yerda ham bor ikkinchisi. Shuni ham aytib o'tiringlar mana mana. U ichida. Kichkina mana udari bo'lmagan, mana ichlari butun. Ichlari butun. Kraska sepilmagan, ichlari butun. Ustini o'zi kichkina petnosi bor. 11700 bo'lsa bera olasiz. 11700 bu, ha. Mana pultlari bor. Xo'sh. Mana 23. 2023. 23 10000 yurgan. 10000 yurgan masli. Gazi yo'q. Gazi yo'q uni. Yo'q, gazi yo'q. O'zi 10000 ya, o'zi ko'pchilik boshda benzin mana haydaydi-ku. Ha, endi ko'pchilik haydab ko'radi-da birinchi. Qani nechta benzin yirkan deydi. Endi bular 10ta benzin deb uzoqi borsa. To'g'ri yo'lga 8ta benzin yeydi. Abezlari bor, diskeli qo'yilgan mana ko'ryapsizlar. 3-chi pozitsiyan diskasi qo'yilgan. Mana o'ziniki mana qanaqa bo'ladi. Mana bir oddiy bo'ladi. O'ziniki oddiy bo'ladi. Mana yaxshi pultlari bor. Endi ko'pchilik navratlar yechib qoladi, bir xil nimalar dedi. Endi bir xillar bormi? Yo'q, men yechmayman, insob o'ziga bersin. Men yechmayman. Mana tanirovka ruxsati bormi yo'qmi egasidan so'rab beraman. Tanirovkasi bor. Xo'sh. Qara. Yaxshi poliklar qo'yilgan, evakuator poliklar, chexol qo'yilgan, yaxshi. Mafon o'ziniki mana, e'tibor beringlar. O'ziniki radno magnit. Radno magnit. Endi bir xillarda mafon chiqqan, bir xillarda chiqmagan. Ha, agar monitorli bo'lsa, misolchi men o'zim qo'yganman buni. Bularda chiqmagan. Bularda mana o'zini ko'rdinglar, mafoni o'zida chiqqan. Bir xillariniki chiqqan, bir xillarda chiqmagan mafon. Mabodo sizga qo'yilmagani kelib qolsa bitta monitor qo'yib berasiz. Hammasiga qo'yib bo'laman men o'zi. Klient kelguncha juma qo'yib bo'laman. Olganimda sirasi qo'yib yuboraman. Tayyor qilib qo'yasiz. Ha? Xo'sh. Buni narxi qancha endi? 13300. Bularning narxi hammasi bir xil. Tashdi hammasi bir xil.
13.300, 10.000 euroga. Masla mashinalar. Hidik etmagan ichidan. Tayyor, deyim ana. 350 dollar mana shu diskasini o'zi ham 350 dollar. Pult qo'yasizlar 100 dollarga. Misol uchun chixvol polik qo'yasizlar, bu tayyor, de. Tayyor. 500-600 dollar tiqmaysizlar. Tiqilgan o'sha tayyor. Keyingisi 2000, bu ham 23, 8000 euroga. Mana bo'lsa 2020 8000 euroga mexanika bu ham. Mexanika. Tozza kraska, gazi yo'q. Gazi yo'q, abizlari bor. Abiz bor. Yaxshi balonlar qo'yilgan. Ko'rasizlar? 50 dollarlik yaxshi balonlar, shiroki, shiroki balonlar qo'yilgan. Sidenalar qizdiriladi, yaxshi puliklar qo'yilgan. Mana bunga mafon qo'yilgan. Magnetofon qo'yilgan. Ha, Malibu mafon qo'yilgan, Tesla deydi-yu. Aba kerak bor. Chexol qo'ymasa bunga? Yo'q, chexolni endi kelganda o'zi tanlaydi-da olgan odam. Anulada bor edi chexoli. Gazi yo'q o'rtoqlar. Qanday mashina agar naqdga olsa, bonusga chexol taqib berasiz? Ha, mayli, men taqib beraman. Taqib berasiz? Hayitga taqib beraman. Hayitlik qilib taqib beraman sizlarga. 98lik 128 57 97 raqamiga murojaat qilamiz o'rtoqlar. Keyingisi bu qanday yil? Yana 23. Yana 23. O'zi 20 mashina. 6000 yurgan. 6000. Masla deb bilar. 13300. Toza kraskasi yo'q. Abizlari bor. Konsener bor. Hamma narsasi radnoy ya buning. Radnoy, bu radnoy, hamma yo'q mana. Sidenalar qizdiriladi. Malibu mafon. Bunga ham poliklar qo'yilgan. Polik hamma yo'q bor ekan. Kraska top toza o'rtoqlar. Gazi yo'q. 13300. 6000 yurgan. 6000 yurgan. 6000 yurgan. Masla, masla. Kraska top toza. Avtomat. Avtomat 21. 21 bu sotildi. Sotildimi? Ha. Buni sotganman. Ertalab pochin qilganman. Bugun sotildi, ha? Ha. Necha pulga? Shahrisabzga sotdim. Shahrisabzga, kutib olinglar. Qashqadaryo. Ha. Lukbuk polniy navorod. Metangaz 13 mingga. 13 mingga. Ha, 13 mingga berib yubordim. Mana do'stlar. Shahrisabzga berib yubordim, do'stlar. Tanirovga hamma yo'q bor. Shahrisabzga kutib olasizlar. Maratagadan oldim, signallar chalib kirishadi. Qora ham bormi endi sizda? Qora? Muxlislargami? Ha. Bo'ldi gap yo'q. Muxlislarga bor. Mana. 23. 23. 30 ming yurgan. 30 ming yurgan. 30 ming yurgan 23. Gazi yo'q. Mana. 15 mingga berib yuboraman o'rtoqlar. Style dedi, style shu. Ha, mana. Sidenalar qizdiriladi, Malibu mafon, anaqa kameralari oldi orqa syomka qiladi, anaqasi bor, poliklar qo'yilgan, yaxshi optra faralar, orqalarini ham oling. Tonirovka ruxsatlari ham bor. Mana zapaskada tushmagan, kraskasi bilan turibdi. Hamma narsasi bor ekan, tankra. Optra faralarni ko'rsatdingizmi? Balonlarni mana 4 ta balon qo'yilgan. Yaxshi balonlar qo'yilgan. 60 dollar turadi mana shuning donasi. Luklari bor. 15 mingga berib yuboraman. Shoshilib qolamiz. Kraska toza, petnosi ham yo'q. 98lik 128 57 97 raqamiga murojaat qilamiz. Mana do'stlar, video obzor ko'rdinglar. Bir 10 ga yaqin mashinani obzor qildim. Men soyaga o'tib olay. Ha. 10 ga yaqin mashinani obzor qildim. Xo'sh, bank oladigan odamlar begim kuni bo'lsa bemalol kelaveringlar. Shanba odiq kelmanglar, foydasi yo'q. Shanba odiq kuni bank ishlamaydi. Mashina baraka qilib qo'ysa bo'lardi, lekin baribir olib keta olmaydi. Ya, endi misol uchun chetdan keladi-da. Chetdan keladi-da, misol uchun Surxondaryodan keldi-da. Ishim bir kunda bitib ketadi deb o'ylaydi-da. Shanba kuni kelsa odiq qolish kerak. 2-3 kun vaqt. 2-3 kun vaqt qolib ketadi-da. Chunki bank oladigan odamlar begim kuni kelinglar. Seshanba kuni men o'zim shu yerda bo'laman. 5-chi navbat Sergey mashina bozoriga kelib qo'ng'iroq qilsanglar qo'l raqamimga, men o'zim shu yerda bo'laman. Bemalol sizlarga hisoblab
bir kunda ertalab boshlasak soat 10 da, kechgacha soat 6 gacha nomerni taqib, chiroyli qilib sizlarni kuzatib boramiz. Naqd bo'lsa, naqd bo'lsa endi u gudetda bir ishi 1 soatda uzog'i bitadi. Kelgan ko'pchilik menga qo'ng'iroq qilasizlar, mashina olasizmi? Mashina bor, Tracker bor, Cobalt bor, Nexus, Spark. Yo, do'stlar, men mashina olmayman. Kelgan telefoningizni olmasam xabba bo'lasizlar. Telefonni urildi ketayotgan bo'laman-da. Alo Marat aka deydi. Men sizni muxlisizman. Men sizni ancha yildan beri kuzatib boraman. Xo'p, nima xizmat akajon desa, menda mashina bor edi. Yo akajon, men mashina olmayman, uzr deyman-da. Telefonni qo'yib qo'yaman-da, urildi. Yana davom etib ketsam, "Iya" deydi Marat aka deydi. Nima deydi? Muomlasi yo'q, menga telefonni qo'yib qo'ydi deydi. Avu bilmaydiki, men urildi ketyapman. Yoki haqli vaziyat bo'ladi dedi. Haqli vaziyat bor, do'stlar. Ishonajon, sizlar meni xafa bo'lmanglar. Olmasam xafa bo'lasiz telefonni. Nomer raqamini aytadi deydi, qo'l raqamini deydi. Ko'tarmaydi deydi, telefon qilsa deydi. Har xil vaziyat bo'ladi-yu insonda. Ishonajon, to'g'ri tushuninglar, xafa bo'lmanglar. Kimgadir mashina kerak bo'lsa, qayta-qayta chiqaveradi, to'g'rimi endi? Mashina kerak bo'lsa, bemalol qayta-qayta telefon qilsanglar, o'zim ko'taraman. Keyin soat 3 larda qo'ng'iroq qilasizlar. Sağal vaqtiga qaraylar Toshkent vaqtiga do'stlar 3 4 endi odam dam olayotgan bo'ladi bu paytda. Shuning uchun xafa bo'lmanglar do'stlar. Narxlar yaxshi ekan o'sha-o'sha. Narxlar ko'tarilmadi, narxlar o'sha-o'sha. Kelveringlar, xizmatda bo'laman akalar. Bemalol. Naqdga oladiganlarning ham ishi 1 soatda bitib ketadi. Xudo xolasa. 5-navez. Sergeli mashina bozor 5-navez. Marat akaning joyi qatta desanglar, hamma tushuntirib yuboradi sizlarga. Bemalol xizmatda bo'laman. Akajon, like, podpiska, menga like, podpiska uringlar. Shaqillatib, podelitsa qilinglar. Podelitsa qilinglar. Tanishlarga. Tanishlarga podelitsa qilinglar, mana. Kelgan Marat aka videolaringizni qanaqa ko'rsam bo'ladi desanglar, Marat aka bozor YouTube ga yozasiz. Marat aka bozor bo'ldi, chiqib keladi. Chislasiga qarab ko'ringlar. Eski videoni ko'rib qo'ng'iroq qilmanglar. Hamma sotilib ketgan bo'ladi. 1 oy, 2 oylik videoni ko'radi-da bir xillar. Ushanincha chislasiga qaranglar. YouTube'da Marat aka bozor desanglar chiqib keladi. Yangi videolarimni ko'rib boringlar do'stlar. Oxirgacha ko'rganingizlarga videoni hammangizlarga rahmat aytaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlar, hayitingizlar bilan hammangizlarni kirib kelayotgan hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha. Xayr!